Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim kanalıma. Men bugün sizlarga guruch pishgan guruchdan sabzavotlar bilan salatni qanaqa qilishni ko'rsatib ketaman. Buning oldindan biz 200 gram yoki 1 chashka guruchni pishiramiz. Keyin yuvib go'zal quritamiz. Ana setiga qo'yib sovib oqib bitgancha kutib turamiz. Keyin salatlarga ukroplar, piyozlar, sabzi, bodring, kukuruzu qo'shib salatimizni tayyorlaymiz. Mana hozir men qanaqa qilganim sizga ko'rsataman. Bitta bodring, bir puchok ukrop, bitta sabzi, 3 qoshiq kukuruz, 1 puchok piyoz, spetsiyalar 4 yanimi, tuz, qora biber, qizil qalampir, sovuz i mana bir chashkadan pishgan bizning guruchimiz. Birinchi guruchimizni qo'yamiz borin. Bu salat bik go'zal bo'ladi, bik sidni. Ko'rganingizdagiday rislarim bir-birsiga guruchlarim yopishmaganlar. Hozir uning ustiga qizil sabzini qo'yaman. Buni men tyorkadan o'tkardim. Bir bodringni mayda-mayda kestim. Hazır yeşil piyozumni qo'yaman. Mana kukuruzni qo'ydim hazır. Buning o'rnida kukuruz bo'lmasa, nahat bo'lsa, nahat qo'ysangizda bo'ladi. Bir puchok ukropimizni qo'ydik. Barin bularni oldin yuvib, quritib, kesib qo'ydim men. Hazır spetsiyalarni qo'yamiz. Ya'ni qora qalampir, qizil qalampir va tuz. 4 spetsiya. Siz agar yoqsangiz, yana qo'shishingiz mumkin. Yendilarni go'zal ko'rasiz. Mening ozgina piyozim qolgan edi, yashil ustidan barin qo'yib bitirdim. Bunda yarim limonning soki, 3-4 qoshiq o'simlik moyi. Mana hozir qo'yib go'zal chiroyli aralashtiramiz. Nindi go'zal chiroyli ko'rinadi bizning bugun salatimiz. Ana hozir biz bugun men pishirgan edim. Burek ili pirog, pirog ulitka anın bilan yesek buladı. Mını özingine de yesek buladı. Guruş uzi avukat. Mına kurup tırganda minim salatım tayyar. Barıqızga da dilemin yakımlı iştaha. Minim kanalıma keligiz Вкусные блюда народов degen YouTube'da var. Onda abone bolığız. Layık koyuğuz. Hazırgı günlerden min sizlerge barıqızga da dileyimin. Sağ selamat bolığız.